assalomu alaykum barcha azizlar bugun sizlar bilan yakshanba va dushanba kunlari haqida gaplashib o'tamiz ya'ni yigirma birinchi va yigirma ikkinchi kunlar nima uchun yigirma birinchi kuni alohida video qo'ymadim chunki yakshanba kuni men dam oldim to'g'risini aytganda dam oldim ya'ni uh, binoga kelmadim bizni qirq ikki markazimizga tashrif buyurmaganligim sababli video ololmadim yigirma birinchi kuni bo'lsa dushanba yigirma ikkinchi kuni dushanba kuni universitet bilan asosiy kun vaqti o'tib ketdi ish va universitet bilan birgalikda o'tdi va undan keyin biroz das qilganday bo'ldim va keyin video oldik do'stlarimiz bilan birgalikda videoni hali montaj qilish kerak uzun qirq ikki qirq besh minut daqiqacha bor uni montaj qilib ya'ni ishlov berib uni keyinroq youtubega joylayman iloji boricha tezroq qilishga harakat qilaman asosiy bo'lgan voqealar shu ya'ni barcha hozirgi hammani dardi ko'proq o'zini loyihalarini topshirish va ko'proq loyihalarni tugatish chunki imtihon yaqin qoldi imtihon juda yam yaqin qoldi harakat qilish kerak qattiq harakat qilishimiz kerak <laughs> albatta qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz qani <laughs> bo'lmasam <laughs> keyingi videolarda ko'rishguncha <laughs> salomat bo'linglar